Mana tashqarining ob-havosi 6 gradusni tashkil etmoqda. Sizlarga agrovolat nonni yopamiz deb aytgan edik. Mana hozirgi holatda tashqarida 6 gradus bo'lsa, ichkarida 18 3 gradus bo'lib turibdi. Agrovolat nonni yopishimizdan maqsad buni tagiga biz ozonlarni yopganmiz. Ozonning ustiga agrovolat nonni tashladik. Agrovolat nonni xususiyati bu, lekin hozirgi holatda mana bunda issiqxonalarimizda hozir bahor kuzda havosi turibdi. Shuning uchun urug'lashishi ham juda yaxshi, ko'payishi ham va go'ngimizni biogomiz holatiga keltirish darajasi ham juda ham a'lo darajada ishlab kelmoqda. Ko'rsatib o'tamiz. Bir oy bo'lgan, mana har bittasini belida urug'i bor. Qalin bo'lgan g'ozonlar. Mana bu suvlar yomg'irniki bilan bir xil o'zidan parlanib chiqayotgan suv o'ziga yana qaytib tushyapti doimiy bo'lib. Bir oylik holati. Demak, har bittasini belida belvog'i bor. Dekabr oyida ham shu holatda turibdi. Ko'zni juda quvontiradigan darajada mana. Buning uchun biz Alijon Ro'ziboyev ustozimizga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun 8-dekabr, soat 11:10. Tashqarining ob-havosi 6 gradusni tashkil etmoqda. Assalomu alaykum. Biogomiz Namangan YouTube kanali a'zolari va kuzatuvchilari. Mana bugun va'da berganimizdek, sizlarga agrovolokunoni yopamiz deb aytgan edik. Mana agrovolokuno materiallarini yopib qo'ydik. Videomizni kuzating. Videomizni kuzatish jarayonida turli kerakli bo'lgan foydali ishlarni o'zlaringa o'zlashtirishlaring mumkin. Buning uchun sizlardan iltimos, like va podpisatga bo'l tugmalarini bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Shunda bizni tayyorlayotgan ishlarimiz ko'proq insonlarga yetib boradi va bu foydali, savobli ishlarimiz tezroq ko'pchilikka tarqaydi. Mana hozirgi holatda tashqarida 6 gradus bo'lsa, ichkarida 18 3 gradus bo'lib turibdi. İçki go'ngda haroratini ko'rmoqchi bo'lsak, mana 11-2 gradusda turibdi. Namligimiz esa 98%. 98% degani bu havo namligini qo'shib turib hisoblaydi. Hozir go'ngdagi namlik 70% ni tashkil etyapti. Qish havosida bu 70% li namlik yaxshi holatda bo'ladi. Agrovolokunoni yopishimizdan maqsad buni tagiga biz g'ozonlarni yopganmiz. G'ozonni ustiga agrovolokunoni tashladik. Agrovolokunoni xususiyati bu ichkaridagi issiq, go'ngdan o'zidan chiqayotgan issiqni tashqariga chiqarmaydi. Bu sintetik material bo'lib, o'zida issiqligini ushlab qoladi, namlik havolarni mo'tadillashtiradi va bu jarayonda chuvalchanglarimiz yaxshi ishlashni ta'minlaydi. Mana ko'rishlaringiz mumkin, 3 bioreaktorimizni, 3 bioreaktorimizni hammasiga yopib chiqdik. Mana hammasini yopib ishlash jarayonlari juda yaxshi ketyapti. Marhamat, videomizni kuzating. O'zingizga kerakli bo'lgan foydali ishlarimizni tomosha qilishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, aytganimizdek, videomizda bu ishlarimizni boshlanishida o'g'limiz Jamshidbek asosiy ishni boshlagan. Hozirda universitetda 1-kurs talaba. Bo'sh vaqtlarda o'zlari kelib qarashib, ishlarimizga ko'maklashib turibdilar. Qani o'zlariga so'z bersak, qani o'g'lim? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar. Kanalimizni rivojlanish uchun o'zingizni yordamingizda ayamang. Like va podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Savollar bo'lsa, kommentariyada bemalol yozib qolishlaring mumkin. Qaysi nima haqida video chiqarishimiz, nima sizga qiziqarli bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Masalan, hozir ko'rsatganimizdek, tashqaridagi ob-havomiz 6 gradus turibdi, lekin parnik ichida hozir o'zi 18 gradusdan yuqorida. Go'ngimizning harorati ham juda yaxshi holatda turibdi, 12-11 gradus haroratida turibdi. Endi hozirgi kunda asosan Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini ishlash yaxshi o'zi sevib ishlaydigan fasllaridan, bahorda va kuzda juda a'lo darajada ishlaydi. Qishda bilsalaring urug'lashish ham va ishlash ham juda ham sekinlashib ketadi, deyarli o'ta-o'ta pasayib ketadi, lekin hozirgi holatda mana bunda issiqxonalarimizda hozir bahor kuzda havosi turibdi. Shuning uchun urug'lashishi ham juda yaxshi, ko'payishi ham va
Günümüzde biyagomuz holatiga keltirish darajasi ham juda ham a'lo darajada ishlab kelmoqda. Hozir mana bu agrovolokno shoy matoyimizning tagida juda ham qizg'in ish ketyapti. Marhamat, hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana bir boshdan. Bismillah. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bir oy bo'lgan mana har bittasini belida urug'i bor, belvog'i bor, tuxumi bor. Ko'payish darajasi juda ham a'lo darajada. Mana bu yerda mayda cho'lchanglar ham turibdi. Aziz do'stlar, bu yerga g'ozonni 2 martalab bosdik. 2 martadan keyin ham mana shu ro'yda ichida yeb tamom qilib bo'lgan. A'lo darajada ishlab turibdi. Bu parnikda bo'layotganini foydasi ham juda zo'r. Hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, parnikning tepasidan bunday suvlar tushib kelyapti. Bu suvlar yomg'irniki bilan bir xil, o'zidan parlanib chiqayotgan suv o'ziga yana qaytib tushyapti. Doimiy bo'lib, doimiy parlanib turadi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yomg'ir bo'lib tushyapti. Doimiy ertayu kech shunday tomib turadi bular. Cho'lchanglarimizni soganimizga, bu yerga yoyganimizga bir oy bo'ldi. Ko'rsalaring, mana bu matoni ichida pashalar yuribdi. Bular ham bu chirindilarimizni chirishiga ancha hissa qo'shadi, ancha yordam beradi. Chunki bu yer issiqligi uchun hozir yuribdi. Do'stlar, mana bunday qo'shilish jarayoni bo'ladi. Shu jarayonda bular bir-birini urchitib, ko'payish holati yuzaga keladi. Bu cho'lcha jonzotlari ikki jinsli bo'lib, bunda urg'ochilik va erlik xususiyatlari ham mavjud bularda, aziz do'stlar. Ko'rishlaringiz bu yerlarda ham. Mana bir oylik holati. Bir oyda mana shu darajaga keldi. Mana bu yerlar ham. Juda zo'r. Mana narroda qochib ketyapti mana. Har birtasini belida belvog'i bor. Xudo xolasa fevralga, yanvar fevralga sotishni boshlaymiz, xudo xolasa. Ana bu yerlarda ham juda ham zo'r. Katta katta asosiysi. Mayda mayda emas, har birtasini belida belvog'i bor. Dekabr oyida ham shu holatda turibdi. Urug'lashi juda ham zo'r. Mana mana shular, mana urug'lari dekabr oyida ham mana hozir telefonda ko'rinmasligi mumkin, mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu yerda ham turibdi. Mana bu yerda o'zida 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mana ichlarida ham vijillab yotibdi. Mana ishlashi zo'r, juda ham zo'r. Tagini ham ko'rsatdi. Mana taglarida ham ishlar juda qizg'in ketyapti. Mana tuxumlari vijillab yotibdi. Mana tuxumlarni o'zini qo'lida ham, mana cho'lchangni o'ziga ham yopishib qolibdi ular. Mana shu belidagi belvog'i. Mana bu yerlarini ham ko'rishamiz. Mana bu yerlarda ham ishlash juda ham zo'r. Mana betlarida yuribdi. Mana bir oylik natija mana. Mana juda ham zo'r. Dem ishi avjida ketyapti. Mana betlarida o'z tuxumlari ham, mana cho'ng'changlar ham betida yuribdi mana. Mana hattoki mana bunday g'azonlar ichida ham yuribdi. Mana bu yerni bir kavlab ko'ramiz. Mana juda ham zo'r. Mana dekabr oyida mana tuxumlash ham mana 1 2 3 4 5 6 7 8 mana bu ko'rinib turgan. Va qo'limga ham chiqib qolibdi, hatto 11 12 mana 13 mana 14 15 16 17 18 mana qo'limni ichida ham yuribdi tuxumlari. Mana ko'zni juda quvontiradigan darajada mana asosan kattalar pastga tushib qolibdi. Bu yerda ham kattalar, har bittasini mana belida
belbog'i bor. Dekabr oyida shunchalik mana shu darajaga chiqdik. Mana ko'rsatyapsizmi? Hozir ham tuxumlari mana betida allaqancha sanaydigan bo'lib turibdi. Telefonda ko'rinadimi? Ko'rinmaydimi? Mana bu yerlarda ham. Buning uchun biz Alijon Ro'ziboyev ustozimizga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Ustozimizni xazonlarni ochdiramiz. Turibdi mana. Mana bir oylik natija mana. Mana bu yerda qo'shilish jarayoni ham bo'lyapti. Azizlar, bular ikki jinsli jonzot bo'lib, bular erkak ayol holati bitta chuvalchangning o'zida ikki jinslik holati mavjud. Bu Alloh taoloning bu mo'jizasi. Mana shu yerda tuxumlari hattoki ikkita turibdi mana. Ikkitami shunaqa? Bittasida. Tuxumlari juda ham ko'p, ko'zni quvontiradigan darajada mana tuxumlari juda ko'p. Agarda videomiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Videomizni ko'proq odam ko'rishi uchun like va podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.